Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan yana men Qurbonali Erkayev. Sizlarni o'z kanalim orqali g'oyibona ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Sizlarga va'da qilingan mavzu 9-sinf darsligi 39-paragraf mitoz mavzusi. Demak, darsimizni boshladik. Biz o'tgan mitoz mavzusida sizlar bilan mana shu holatni o'rganib chiqqan edik, ya'ni xromosoma va DNK to'plamini. Agarda bu mavzuni yana haqiqat tushunmoqchi bo'lsangiz yoki ko'rmagan bo'lsangiz, mana yuqoridagi link orqali mitoz mavzusiga oid videoni ko'rishingizni tavsiya qilaman. Demak, darsimizni boshladik. Mitoz. Mitoz bu jinsiy hujayralarning ko'payishi bo'lib, mitoz so'zi kamayish degan ma'noni bildiradi. Nega kamayish? Buni darsimizning oxirida bilib olasiz. Xo'p, mitoz ham mitoz singari interfazadan boshlanadi, ya'ni G1, S, G2 davrlarda. Keyin esa mitoz bo'ladi. Mitoz bu ikkita faza, mitoz 1 va mitoz 2 dan iborat bo'lib, ya'ni bu yerda hujayralar ikki marotaba ketma-ket bo'linadi. Mitoz 1 va mitoz 2 da. Demak, birinchi interfazadan boshlanadi. Interfazaning G1 davri. G1 davrida xuddi mitozniki singari hodisalar, ya'ni qaysiki RNK sintezi, oqsil sintezi kuzatiladi. Hujayra jadal o'sadi va o'zida energiya to'playdi. DNK sintezida ishtirok etadigan fermentlarning faolligi oshadi. To'plam 2N2S, ya'ni bir xromatidali diploid ko'rinishda xromosomalarni ko'rishimiz mumkin. Shu bilan G1 o'z nihoyasiga yetadi va sintez davri boshlanadi. Sintez davrida xuddi mitozniki singari DNKning ikki hissa oshishi, ya'ni mana xromosomalar o'zgarmaydi. Endi har bitta xromosomada ikkitadan DNK, ya'ni ikkitadan xromatida bo'ladi. Ikki xromatidal diploid ko'rinishda to'plam o'zgaradi va undan tashqari hujayra markazlar soni ham ikki hissa ortdi. Endi bitta hujayra markazi emas, mana e'tibor bering, ikkita markaz bor. Bitta markazda ikkita sentriola bo'lsa, endi ikkita hujayra markazida to'rtta sentriolani mana ko'rishimiz mumkin. Demak, sintez davrida ikkita narsa sintezlandi. Bular DNK sintezi va hujayra markazining sintezi kuzatildi. Shuning uchun sintez davri deb atadik. G2 davrida esa mana shu hodisalar nihoyasiga yetadi va hujayra markazining mitotik iplari, ya'ni tubulin oqsilining sintezlanishini kuzatishimiz mumkin. Bu yerda xromosomalar tartibsiz ipsimon ko'rinishda bo'ladi. Endi esa mitoz 1. Mitoz 1 ham mitoz singari 4 ta fazadan iborat bo'lib, mana shu fazalarda profaza 1, metafaza 1, anafaza 1, telofaza 1 deymiz. Negaki mitoz 2 dan farqlash uchun. Chunki mitoz 2 da ham mana shunday 4 ta faza bor. Ularni bir-biridan farqlash uchun profaza 1 yoki profaza 2, metafaza 1, metafaza 2 nomlari bilan ataymiz. Birinchi davr profaza 1 davri. Profaza 1 da xuddi mitoznik singari hodisalar kuzatiladi. Ya'ni bu yerda xromosomalarning spirallashishini kuzatishimiz mumkin. Yadro shirasining yopishqoqligi kamayadi va yadro kattalashadi. Xromosomalar endi spirallashib, kalta, ixcham holatga keladi va mikroskopda ko'rina boshlaydi. Mitotik iplar shakllanib, hujayra markazlari qutblarga tomon tarqaladi. Hujayra qobig'i, ya'ni yadro qobig'i parchalanadi, yadrochi esa yo'qolib ketadi. Demak, profazaning dastlabki profaza 1 da dastlab mitoznik singari hodisalar kuzatildi. Endi esa biz uchun muhim bo'lgan ikki hodisa. Konyugatsiya va crossover hodisalari kuzatiladi. Konyugatsiya degani bu gomologik xromosomalarning juftlashishi, ya'ni bir-biri bilan yonma-yon joylashishi nazarda tutiladi. Demak, gomolog o'xshash xromosomalar bir-biri bilan juftlashadi. Crossover desa xromosomalar bir-biri bilan juftlashgan holatda o'zining qismlarini almashinadi. Bu crossover hodisasidir. Ya'ni qaytarib o'taman. Juftlashgan, ya'ni konyugatsiyalangan xromosomalar o'xshash qismlarni almashinishi crossover deb ataladi. Shu bilan profaza 1 nihoyasiga yetadi. Lekin bu davr juda ham uzoq bo'lib, va mana shu muhim bo'lgan ikkita hodisa konyugatsiya va crossover biz uchun ahamiyatlidir. Ya'ni nasllarning xilma-xilligini ta'minlash, genlarning almashinuvi, genlar oqimi mana shu faza bilan bog'liq bo'ladi. Metafaza 1. Metafaza 1 da xuddi mitozniki singari xromosomalar ekvator tekisligi tomon tarqaladi va ularning spirallanish eng yuqori darajada va mikroskopda aniq ko'rinadigan bo'ladi. Ya'ni qaytarib o'tamiz, qachon xromosomalar mikroskopda aniq ko'rinadi deysa, biz bemalol aytishimiz mumkin.
bu metafaza davrida, ya'ni eng maksimal spirallashgan paytida va kanigosalangan xromosomlar juftlashib ekvator tekisligida joylashadi. Mitoznikidan farqli ravishda mitozda xromosomlar bir qator tog' bo'lib ekvatorda joylashgan bo'lsa, meiozda endi juft holatda xromosomalar ekvator tekisligida joylashgan bo'ladi. Ya'ni juftlashib konyugatsiyalangan xromosomalar joylashadi. Chunki profaza 1 da konyugatsiya kuzatildi-yu, mana shu konyugatsiya bo'lgan xromosomalar metafazada mana shu juftlashgan holatda ekvatorda joylashadi. Bu bo'linish o'rchog'ining iplari, ya'ni sentromeraning iplari hujayraning bel bog'iga birikkan bo'ladi. Shu bilan metafaza 1 nihoyasiga yetdi. To'plam 2N4S. Ya'ni 2 xromatidali diploid to'plam ko'rinishida bo'ladi. Endi navbat anafaza 1-ga. Anafaza 1. Bu yerda xromosomalar qutblarga tarqaladi. Bu yerda mitoznikidan farqli ravishda xromosomalar, e'tibor bering, ikkita xromatidadan tashkil topgan holatda, ya'ni bir-biridan ajralmagan holda tarqaladi. Qaytaraman, bitta xromosomada ikkita xromatida bor edi-ya. Mana shu ikkita xromatidasini saqlagan holatda xromosoma qutbga tarqalyapti. Mana bitta xromosomada ikkita xromatida bor. Va ya'ni ularning bitta yagona birlamchi belbog' birlashtirib turibdi. Demak, gomolog xromosomalar yelkalari ajraladi, lekin xromatidalari belbog'dan ajralmagan holatda qutbga tarqaladi. Ularning bo'linish uchun iplar qutblarga tomon tarqalishiga sababchi bo'ladi. To'plam 2N4S, ya'ni 2 xromatidali diploid to'plam ko'rinishida bo'ladi. Albatta buni daftaringizga yozib, konspekt qilib olishingizni tavsiya qilaman. Xo'p, endi telofaza 1. Bu yerda ikkita muhim hodisa: karyokinez va sitokinez. Karyokinez bu yadrolarning hosil bo'lishi. Dastlab yadrolar hosil bo'ladi, yadrocha hosil bo'ladi, histoplazm 2 ga bo'linadi, sitokinez bo'ladi. To'plam N2S. Ya'ni 2N4S ni biz 2 ga bo'ldik-da, shunda 2N to'risini 2 ga bo'lsak, N2S dan 2 ta hujayra hosil bo'ladi. Ya'ni 2 xromatidali gaploid to'plamda 2 ta hujayra hosil bo'ldi. Va telofaza 1 nihoyasiga yetdi. Endi esa bizda interkinez bosqichi odatda kuzatilmasdan to'g'ridan-to'g'ri meioz 2 boshlanadi. Meioz 2 ham 4 ta davrdan iborat bo'lib, faqat bu davrlarni farqlash uchun oldiga 2 raqamini qo'yamiz. Demak, profaza 1. Endi profaza 2. Xo'p, profaza 2. Bu yerda xuddi mitoznik singari hodisalar kuzatiladi. Yadroning kattalashishi, uning yopishqoqligi kamayishi rasmini, xromosomalar spirallashadi, yadro qobig'i va yadrocha qolib ketadi va sentrollar qutbga tomon tarqaladi. To'plam N2S ko'rinishida bo'ladi. Xuddi mitoznik singari bo'ldi, faqatgina farqli ravishda to'plam bu yerda diploid holat emas, gaploid holatda. Endi navbat metafazik. Metafazada endi shu xromosomalar spirallashish yuqori ko'rsatkichga yetib, ular ekvator tekisligi bo'ylab joylashadi va ular bo'linish uchun iplari bilan birikkan bo'ladi belbog'i. To'plam N2S. Keyingi davr anafaza 2. Anafaza 2 da endi bu yerda xromosoma xromatidalar e'tibor qarating, mana ajraldi. Ikkita xromatida bitta xromosoma bo'lib turgan edi-yu, o'sha xromatidalar bir-biridan ajralib, mustaqil xromosomaga aylanib qutblarga tarqaldi. To'plam 2N2S, ya'ni 2, ya'ni bir xromatidali diploid to'plam ko'rinishida bo'ladi. Endi yana davom etgan holatda telofaza 2 da sitokinez va karyokinez kuzatilib, 4 ta hujayra hosil bo'ladi, har birining to'plami NS dan, ya'ni bir xromatidali gaploid to'plam ko'rinishida. Xo'p, mana biz video darsimizning boshida aytgan edik, meiyoz so'zining ma'nosi kamayish. Ya'ni nima kamaydi? Xromosomalarning soni kamayadi. Chunki dastlab xromosoma soni 2N2S edi, endi NS bo'ldi. Ya'ni juft holatdan tog' holatga o'tdi xromosomalar. Ya'ni bu xromosomalarning soni kamayish kuzatilganligi uchun meiyozni biz kamayish deb ataymiz. Bitta hujayradan 4 ta hujayra hosil bo'ldi. Chunki 2 ta meiyoz bo'ldi. Dastlab 2 ta hujayra, keyin yana ular bo'lingandan keyin 4 ta hujayra hosil bo'ldi. Qaytarib o'tamiz. Meiyoz bu jinsiy hujayralarning ko'payishi. Meiyozda biz uchun muhim bo'lgan hodisa bu Krasingover hodisasidir. Ya'ni genlarning almashinuvi. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, sog'salomat bo'ling. Mana yana bitta video darsligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu video sizlar uchun foydali va manfaatli bo'lgan bo'lsa, uni yaqinlaringizga ulashing.
jamoamizning ozona mehnatlarini qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing. Fikr mulohazalaringizni va navbatdagi videolar qaysi mavzuda bo'lishini xohlashingizni izohlarda yozib qoldiring. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.